eritmalar 13 uchinchi test 300 ml millilitr foizli natriy gidroksid eritmasiga 13.8 uchu natriy bo'lakchasi solindi olingan eritmadagi ishqorning massasini hisoblang 300 ml eritma berilgan va eritmani zichligi ham berilgan har bir millilitri 1.2 ikki grammdan ekan 1.2 ikki gramm taqsim millilitr demak buni hisoblaydigan bo'lsak millilitrlar qisqarib faqat gram qoladi demak 360 yuz oltmish gramm bo'ladi demak uch yuz bu 100 foiz eritmani hamma qismi ichidagi tuzi 15 besh foiz o'n besh foiz demak o'n besh foizini hisoblaydigan bo'lsak buni ellik to'rt bo'ladi demak ellik to'rt gramm natriy gidroksid eritmada bor hali natriy qo'shilmasdan o'n uchu sakkiz gramm natriy bo'lakchasi solinsa eritmaga natriy plyus suv reaksiyaga kirishadi va natriy gidroksidni hosil qiladi va bir taqsim ikki mol vodorod ajralib chiqadi reaksiyani tenglashtirish uchun birdaniga bir taqsim ikki qilib yozib oldim buni ho'p endi o'n uchu sakkiz gramm natriyni molini hisoblaymiz bir mol natriy 20 3 gramm taqsim mol ya'ni moyar massasi 13.8 uch sakkiz demak hisoblaydigan bo'lsak bu yerda chiqadi nol mol nol mol nol mol natriydan 1 molidan 1 mol natriy gidroksid hosil bo'lsa nol olti moldan nol mol natriy gidroksid hosil bo'ladi endi olingan eritmada ishqor nol mol, mol natriy gidroksid natri va dastlabki bor bo'lgan natriy gidroksid bo'ladi endi 40 gramm 1 mol natriy gidroksid 0.6 olti molni hisoblasam 24 to'rt bo'ladi 54 ni qo'shaman hammasi bo'lib 78 sakkiz demak d variant 78 sakkiz natriy gidroksid bo'ladi